Bugungi kunda fuqarolarning sudlarga bo'lgan ishonchini mustahkamlash uchun joylarda sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Zero bunday uchrashuvlar hamyurtlarimiz eshik-meshik sarson bo'lishini oldini oladi qolaversa, ularning muammolarini imkon qadar tez qilishiga xizmat qiladi. Yuqoridagi kabi uchrashuvlarning navbatdagisi poytaxtimizda joylashgan Toshkent Davlat Texnika Universitetida jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudi tomonidan o'tkazildi. Unda bir guruh fuqarolarning muammolari hal etilib, masalalar joyida hal etildi. 200 o'ringa mo'ljallangan zal soha mutaxassislari, talaba va jazoni o'tayotgan mahkumlar bilan to'ldi. Minbardan joy egallagan sudyalar tomonidan fuqarolarning murojaatlari tinglandi. Mazkur ochiq sayyor sud majlislarida jami 10 jinoyat ish ko'rilishi rejalashtirilmoqda. Bundan tashqari jazoni yengilroqga almashtirish hamda jazo shartli ravishda ozod qilish iborat bo'ladi. Ushbu tadbirning maqsadi, demak, universitet talabalari atrofdagi mahallalar faollari fuqarolarga ular tomonidan jinoyatni sodir etilishini oldini olish. Mazkur sayyor sud majlislarida 2 jinoyat ishi ko'rilib, qonunda belgilangan tartib asosida jazosini o'tamayotgan 1 shaxs shu yerning o'zida qamoqqa olingan bo'lsa, 1 qilmishidan pushaymon bo'lgan shaxs muddatidan oldin ozod etildi. 2022 yil 12 yanvarda Qo'yliq bozorida savdo qilayotgan vaqtimiz qo'shnimiz bilan singlisi bilan urushib qolgan, o'rtada kelishmovchilik chiqqan. Uni akasi kelib ukamni boshiga bolta bilan urgan, keyin ukamni himoya qilish maqsadida uni qo'liga o'sha yerda yotgan kaltak bilan qo'liga urdim. Qo'liga urgan paytim qo'li singan ekan, o'sha sababli 3 yil ozodlik cheklash muddati berilgandi. Hozirda 1 yil o'tadim, 1 yilda mana yaxshi xulqli sababligi chiqarish bo'lyapti bundan. Hozirgi kunda Mirobod tumani probatsiya guruhida 426 shaxs jazo o'tayotgan bo'lib, shulardan ozodlik cheklash jazosi tayinlangan. Kechki soat 22:00 dan tongi soat 6 yashash manzilidan chiqmaslik. Lekin shaxs kechki soat 22:30 da tekshirib borilganda haligacha yashash manziliga kelmaganligi va ko'chada yurganligi aniqlangan. 2 marotaba tekshirilib borganda ham yashash manzilida bo'lmagan. Shu sababli jinoyatchilar bo'yicha Mirobod tuman sudiga ta'minnoma kiritilgan, ya'ni ozodlik cheklash jazosi og'irroq jazo turiga almashtirish to'g'risi. Bundan tashqari jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudining sudyalari tomonidan ma'muriy huquqbuzarlikka oid jami 25 ish ko'rib chiqildi. Shuningdek, Mirobod tuman probatsiya guruhi tomonidan jazoni muddatidan ilgari shartli ozod etish borasida 17 taqdimnomalar ko'rilib, 16 qanoatlantirildi. Bu kun Guzal Shodiyeva, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.